Katta yong'in asoratlaridan so'zlab turuvchi ushbu maydon G'ijduvon tumanidagi dehqon bozorining B bloki hisoblanadi va joriy yilning yanvar oyida mazkur blokda katta yong'in kelib chiqqan edi va 84 ta savdo do'koni, 110 ta tadbirkorning tovar moddiy boyliklari yonib ketgan. Oradan 9 oydan ortiq vaqt o'tyaptiki, tadbirkorlarning bizga qilgan murojaatiga ko'ra, hokimlik tomonidan hech qanday ularga yordam ko'rsatilmagan. Mishirdan bu kasal va shuncha tovar kuyib ketdi. Sağlığımı yok etken ben. Bozoram çıkamayım ben. Arendaga boray desem 3 milyon, 4 milyon. Oylaga 1 yıldaga 100 milyonga boribdi. Hozir uyga kirib qolganman, farzandim yo'q edi. Erim bilan birga xo'jayim bilan savdo qilardim. Majburlikdan hozir birovni ishxonasiga guruschilik qilibdi. O'shandan beri yanvardan 9 oy bo'libdi. Hali biron joy taq bo'lgani yo'q. 50 milliondan kredit berdilar. Daha önce kreditni o'z to'lamayapmiz. Ular qarzlarga ketib bo'ldi ular. Ana endi 9 oydan beri hali bitta tomini ochganlar tamom turibdi. O bizani ham ro'zg'orimiz bor, bacha chaqamiz bor. Bitta o'g'limga qarab qolganman hozir. Shuncha vaqt o'tdi. Biz ko'p murojaat qildik hukumatga ham, viloyat hokimligiga ham bordik. Viloyat hokimligiga borganimizga kecha kesalarsam tabriklab bilmasdim. Bugun tabriklayman. 27 milliard pul yo'l qurilishi, bozor qurilishi bo'yicha ajratildi deb aytdi. Shu pulni shoshilib boshqa narsaga yo'naltirmaysizlarmi deb so'radim. Yo'q, sentyabrgacha bizani faqat qiladigan ishimiz bozorni taxlab qo'llaringizga topshirish deb va'da berdilar. Lekin mana shuncha paytdan beri mana bu bozorda ahvolini ko'ringlar, uni kirib savdo qilish nimasida emas. Masalani o'rganish chog'ida tadbirkorlar va G'ijduvon tumani hokimining yuzma-yuz muloqotida ishtirok etdik. Bozorni tiklash bo'yicha qilinayotgan sa'y-harakatlarga qaramay, hokimlik ustidan norozilik bilan ommaviy axborot vositalariga murojaat qilgan tadbir korga hech qanday yordam bermasligini ochiq-oydin so'zladi hokim. Siz do'koningizni qurib berdingmi? Aynan sizniki qurildi. Men sizga 1 so'm sarflamayman. Mana aytaman. Mana shunday keskin ruhda boshlangan uchrashuvdan murojaatchilar fikri o'zgarib, o'z vaqtida qilingan ba'zi yordamlarni ham yodga olishdi tadbirkorlardan bir nechtasi. Issiqni issiq deyman, yugurdilar uchalar ham. Ana remontni qilibdilar, qo'llardan kelgancha qilib berdilar, bir shishalari qolgan. O'shani ham yaqin oraga qo'yib beramiz, kiraslar deyaptilar. Ana hokimimiz tomonidan ham yordam berildi bizaga. Masalan, shaxsan menga yordam berdilar. Nima yordam berdi? Menga nima? O'zi xalqat tomonidan yordam berdilar. Qad yaxshi yordam berdilar. Keyin ana yoshlar yetakchisi Suhrobjon o'g'lim kontraktda o'qiydi. To'la berdilar kontraktni ham. Olib borilayotgan ishlar, qilinayotgan sa'y-harakatlar haqidagi tushuntirish targ'ibotlaridan so'ng biz ham hokim buvadan murojaatchi tadbirkorga nisbatan hech qanday sanksiya qo'llamasliklarini iltimos qilib so'radik. Biz bozorning yongan hududiga tashrif buyurdik va bu yerda amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdik. Haqiqatan ham ko'rib guvohi bo'layotganingiz kabi 2,5 ming kvadrat metr maydondagi 62 ta do'konlarda tuman hokimligi tomonidan homiylik ko'magi asosida bir qancha ishlar amalga oshirilganligiga guvoh bo'ldik. Aprel oyidan qurilish ishlari boshlangan edi. Hozir kecha kunduzgacha ana shu binoni 50% qurilish ishlari boshda bajarib bo'ldik. G'ijduvon tuman hokimligi tomonidan ana shu kuygan joyga tadbirkorlarga yordamlashish uchun 1,5 milliard mablag' homiylik yo'li bilan yechilib, shu kecha kunduzga qurilish ishlari olib borilmoqda. Tuman hokimligi va tegishli mutasaddilarning tadbirkorlar bilan bo'lgan uchrashuvi davomida tadbirkorlarga yaqin oylar orasida ushbu hudud butunlay soz holatda foydalanishga topshirilishi aytib o'tildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.